Ayollarimiz va qizlarimiz uchun Doktor Kapu va Eklado mahsulotlaridan eng katta bomba aksiyamiz boshlandi. Bu скидка miz faqat 3 kun davom etadi, ulgurib qolinglar. Shu yerda ko'rayotgan barcha mahsulotinglarni, 1 litr mahsulotimizni 70 dollardan xarid qilishinglar mumkin. Bu aksiya faqat 3 kun davom etadi, ulgurib qolinglar. Buni grammlarini ko'ryapsizlarmi, qanaqa kattaligini? Доставка lar shahar bo'ylab bepul. Hammani eng sevimli сыворотка serumlarimizni, bu toniklarimizni bor yo'q 55 dollardan olishinglar mumkin. Bular hammasi 300 milligramdan bo'ladi. Grammlari katta-katta, ko'rayotganinglardek. Bularni ham aksiyaga qo'yganmiz, 3 kun davom etadi. Ulgurib qolinglar, bunaqa narx hech qayerda yo'q. Oldinda hali zo'r-zo'r yangiliklar bor. Kanalimni kuzatib borsanglar, hali zo'r-zo'r скидка lar davom etadi. Aksiyalarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Ishoninglar, bularni mazza qilib ishlatasizlar. Judayam zo'r effektlari. Доставка larimiz bepul, viloyatlarga BTS pochtadan chiqaramiz. Ayollarimizni eng sevimli mahsuloti Eklado brendimizni ham aksiyaga qo'yganmiz. Ramazon oyi munosabati bilan Eklado brendimizni ham bu katta hajmdagisini 1 litrini 65 dollardan xarid qilsanglar bo'ladi. Agar buni kichkina variantidan qilib bering desanglar, buni ham qilib beramiz. Shu kichkina 50 milligramm idishda qilib beramiz. Buni narxi atigi 75 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Bu скидка miz faqat 3 kun davom etadi, ulgurib qolinglar.